Arbatdagi do'konchi aytyapti-da, Xanto'rayev bilan tanishgan, keldi deyapti. Chakib olgan ham, ichib olgan ham deydi. O'zini tuta olmayapti, zo'rg'a gapiryapti, tomoq bo'g'ilayapti deydi. Bolalardan bittasiga pistolet tiradi deyapti. Mana internetdagi xabarlarni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim hammasini. Voqea qanday bo'lgan? Siz voqeani o'zingiz bevosita ishtirokchisi sifatida shu fuqarolarimizga o'zingiz so'zlab bersiz. Mana shu do'konni savdo qilaman. Shu ertalab 10:30 dedi, 10:30 dedi, keldilar, signal chaldilar, chiqdim mana shu do'kondan. So'rashdik, suvlamangiz suv olib chiqib bering dedi, zivachka olib chiqib bering dedi. Mana tushdim, haqiqatdan ham shu ko'rsam, o'sha Murotxon To'rayev ekan. Televizorda ko'rganman. Shuna kirib suvlarni olib chiqib berdim. Buniqa ana internetda bo'layotgan har xil yolg'onlar, gaplar yolg'on hamma. Sizdan nima xarid qildingiz? Mendan xarid qilgan narsasi suv zivachka oldilar, bo'ldi boshqa hech narsa olmadilar. Qanaqa suv? Suv Nestle bezgaz oldilar. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda audio xabarda do'kon egasi bilan gaplashdik. Do'kon egasiga go'yoki pistolet tirashgan va o'sha pulni ham bermasdan spirtli ichimlik olib ketishgan degan xabar tarqaldi. Siz o'sha birorta shaxs bilan shu mavzuda gaplashganmidingiz? Yo'q, umuman hech kim bilan unaqa mavzuda gaplashmagan, unaqa narsa bo'lmagan. Internetda bo'layotgan bo'xtonlar hammasi yo'qolgan bu narsalar. Umuman bo'lmagan voqea. Yani, pistolet tirab ketdi. Buni qipti degan gaplar hammasi yolg'on. Siz o'sha audio xabar tarqatgan bolani tanimaysiz? Men umuman tanimayman uni. Umuman u bolani, u kimligini men vaqti bilmayman uni kimligini. Shu mas bitta narsani iltimos qilamanki, shu bolaga yaxshi chora ko'rishinglarni. Ya o'sha kim u bola? O'sha chiqargan bolani aytaman. U kimligini shaxsan bilmayman, u tanimayman. O'sha bolani anaqamiz deb aytardi. Bo'ldi, tushundim. Endi bitta savolda siz hamma sotuv xaridorlar kelib bu yerda signal chalsa siz chiqasizmi ularning yoniga? Chiqamiz endi, bizlar ishimiz shu-ku endi. O'zingiz olib chiqib berasiz. Ha, o'zingiz olib chiqib berasiz o'sha mahsulot. Gruppaga tashlagandim, oshna og'aynlardan katta kanallarga ketib qolib, juda tez tarqab ketib qoldi. Men uzr so'rayman, ming bor uzr so'rayman. Oshna og'aynlari, ota-onalari, oila a'zolaridan uzr so'rayman men ming bor. Murod akam unaqa ishlar qiladi deb o'ylamasdim. Bu men o'sha yerdagi eshitgan gapimni aytdimman. Bu men aybim, men tilimga o'zim javob beradigan odamman. Uzr so'rab keldim men. Ming bor uzr. Alloh sizlar jonlaringiz jannat jannat chiqsinlar. Min maruzu. Getiresiz.